Selamünaleyküm, Yakov House abunachilari, aziz mijozlarimiz. Bugun yangi Ashxobaz kelamiz. Bundaydan ko'rib turganlaringiz 9 yoshgalar ko'rib turibdi. Xanqa yo'lindagi shu yerda 2 qavatli. Bu hovlimizni enini ochib bermasam bo'lmaydi, srochniy. Eni yaqinla 8,5 metr qurilgan. Hozir bilasizlar, hammasi 6,5-7 metr bo'lyapti. Bu 8,5 metr qurilgan. Fasadlar tayyor. Bu yerda 2 mashina sig'adigan hudud ham bor. Zinalar ham katta olingan. Ular keng tushgan. Bismillah. Shuningdek, prikojli zonamiz bor. Bu yerda dog'lan. Rakonalar qo'yilgan bu yerga. Yaqinlar oppoq fonda turibdi. Polni отопительный sistemalar o'tgan. Oq fonda turganda plus taraflarini ham aytib o'tgan masalalar. O'zingiz qadam xohlasangiz, aboy xohlasangiz fon atib remont etib berasiz. Birinchi chetdan ko'rib ketamiz. Bu yerimizda birinchi xonamiz. Birinchi zal. Pastlar qo'yilgan, devorlarni ko'rib turibsizlar, fonda turibdi. Eshiklar ham qo'yilgan. Отопительный sistema tayyor. Bu ikkinchi xonamiz. Xonaning razmeri katta olingan. Adashmasam qurilish osti ulli qurilgan bo'lishi kerak. Yana 8,5 metr. Qurilish ostidan ulli bo'lsa, pulni dim arziydigan bo'ladi. Pulni oxirida aytib o'taman, pulni dim chiqadi. Bu yerimiz sanuzel. Yuvinish xonasi. Bu tarafimiz oshxona, ayollar zonasi. Mana qarang, ichana kirib ketgan bu. Yana kuxonli mebel qo'ysangiz, undan tashqari bir shuncha место oladi, ustalga qo'yib, bu yerda o'tirib ovqatlanaverasizlar. Bu yerimizda двухконтурный котел yaqinlar. O'zimiz stabilizatorlari bilan birga. Bu tarafimiz bog' tarafi. Primoygan nomer bo'ladi pastda, bog' tarafda 1 metr bog'ligini o'zi bilan kelgan vaqtda ko'rib gaplashib olaverasizlar. Arka tarafından hudud dim katta, chunki arka tarafda qo'ng'ishlar yo'q. Shamol cho'tga aylanib turaveradi. Endi ikkinchi etajni ko'ramiz. Şimdi demir poruchin qo'yilgan, mahkam bo'lib. Zinam qo'yilgan standart asosida ishlangan bo'lishi kerak, chunki bir solda bir kitchi emas, xullas. Bu yerda shunday bir mini рабочий zona desak ham bo'ladi, kichkina dalon desak ham bo'ladi. Şimdi bir hudud bor. Yuqoridan bir vidni ko'rib o'tamiz. Bu yerimiz birinchi xona. Spalnimizning yarasha bir plusi bor. Ne shunday. Pastda samozel bor-ku, shora bir dushovoy kabina qo'yib bersangizlar, kanalizatsiya truba bilan suv turbani kelib, spalning o'zida dushovoy kabina qo'yib berish ehtimollari bor. Yaqinlayni arka tarafi. Keyingi xonani ko'ramiz. Bu yerimiz detskiy. Detskiy ham o'sha katta, o'sha zo'r. Bir iki balonun spalning garnituri, shkafi, destalaridan partalari bilan ham bemalol sig'adi ikki balonki. Bu tarafimizda ikkinchi xona. İkinci zal deganim bor, uzurli. 2 zal 3 spalni desangizlar ham bo'ladi, 1 zal 4 spalni desangizlar ham bo'ladi. Ular o'zingizdan mos qilib remont qilib beraverasizlar. Kvadrat ham ajoyib. Yaqinlar shu hovlimiz sotib qo'yildi. Yangi Ashxobazda 8,5 metr. Uzunasini ko'rmadim kadastrda. Endi kadastr hujjatlarini o'zingiz ko'rib olaverasiz. Primoy egadan hozir aksiya bo'lib turibdi, bilasizlar. Aksiya bo'lib turgan davrda hamma videoroliklarni so'rab o'tganimning bu videorolikimda aytaman, hujjatlarni tekshirgan holda xarid qilasizlar. 8,5 metr. Endi uzunasini yaxshidan chiqqan, chunki xonalarni o'zi kattaligidan ko'rib turibdi. Narxini ham egan nominal pastga yozib qoldiraman. Narxi 620 million ozgina girashadigan yer bor ekan. Shikolat narxda srochnalar bor, lekin yaqinlar buning joy, buning narxda chiqishi dim qiyin. Kvadratini ham ko'rib turibsizlar, dim ajoyib. Pastda nomerlar bemalol bog'lanaveringlar.